بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عزيز دين قرداشلر بجن هنا أنا شو بيشن دك صحبات مزدا علم نين فزيلة حق دك حديث لرنا أرجانش تداوم إتامز Bugungi o'rganadigan hadislarimizni deyarli hammasini Imom Termiziy rahmatullohi alayhi o'zlarining hadis to'plamlarida, sunanlarida keltirganlar. Bu hadislarni ustozimiz shayx hazratlari rahmatullohi alayhining hadis va hayot kitobida sharhlari bilan batafsil bayoni ham bor. Lekin kitobni o'qishga hammani ham imkoni doim bo'lmaydi. Va shu bilan birga og'zaki ifoda sharhni o'ziga yarasha ustunliklari bor. Shu jihatdan bu suhbatimiz mana shu biz hali maqsadga kirib boramiz. Din ta'limotlari, diniy ilmlar, fasllari, Rasul akram alayhissalotu vasallam davrlarida ilm qanday bo'lgan, keyin qanday rivojlanib, tarmoqlar qanday paydo bo'lgan, mazhablar qanday paydo bo'lgan, ularning ahamiyati nima? Amal qilish qandoq? Bu masalalarga kirib borishimiz uchun biz mana shu suhbatni orasiga shu hadislarni kiritishimiz bu holatni taqozosi hisoblanadi. Shuning uchun ham bu hadislar ustida alohida to'xtalib o'tmoqdamiz. Bugungi o'rganadigan birinchi hadisimizda juda ajoyib bir nuqta bor. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Nabiy alayhissalotu vasallam dedilar: "Xoslatani la yajtami'ani fi munafiq. Husnu samtin va la fiqhun fid-din." Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Nabiy alayhissalotu vasallam dedilar: "Ikkita xislat bor. Munofiqda bu xislat jamlanmaydi. Biri go'zal ko'rinish, ikkinchisi dindagi faqihlik, ya'ni dinni anglash, din ahkomlarini, uning maqsadlarini anglash, anglaganda to'g'ri anglash." Shu joyni, mana shu hadisni bugungi hayotimizda ham ko'rishimiz mumkin. Hadisning ma'nosi lunda qilib aytganda nima deyilyapti? Ko'rinishdan chiroyli bo'lishi mumkin kimdir. U munofiq bo'la turib zo'r salla o'rab olishi mumkin. Yoki uzun soqol qo'yib, uzun ko'ynak kiyib, jigapni o'xshatishi mumkin. Da'vatni olib borishi ham mumkin o'rni kelganda. Lekin unda dinda faqih bo'lish unga muyassar bo'lmaydi. Ana. Dinni maqsadini anglash, dinning nuqtalarini anglashni Alloh unga to'sib qo'yadi. U qalbida nifoq bo'lgani uchun, xolis bo'lmagani uchun Alloh dinining nozik ilmlari, nuqtalarini undan to'sib qo'yadi. Va u manhajda, aqidada, fiqhda va hayotda, dinda adashuvchi, adashtiruvchi bo'ladi. Bu joydan yana bir nuqtani olamiz. Mana ba'zi bir kishilar bor. Aytaylik, g'arbdadir, boshqa joydadir, islomshunos deb o'zlarini atashadi, lekin o'zlari islomdan hech narsasi yo'q, amali yo'q. Tarixni yaxshi biladi, oyat hadislarni yaxshi biladi, lekin dinning maqsadini anglamaydi. Bordi-yu rosa ilmni o'xshatsa ham, o'rganib juda oborsa ham, lekin unda go'zal ko'rinish bo'lmaydi. Nega? U munofiq. U dinga amal qilish uchun o'rganayotgani yo'q dinni. U boshqa maqsadda o'rganyapti. U dinning nozik joylariga yetib borsa ham, uning siyratida iymon nuri bo'lmaydi. Uning yuzida iymon nuri bo'lmaydi. Hayotida islom iymon bo'lmaydi. U dinni haligi buzish uchun dinni qayerdan, musulmonlarni qayerdan chalg'itish uchun nimalarnidir o'ylab topib yetib borishi mumkin. Lekin uni ko'rinishi musulmonning ko'rinishi bo'lmaydi, uni ko'rinishi. Uni ko'rinishi
iymon islom siymosida bo'lmaydi. Mana bu hadis bugun ham mo'jiza. Ham chiroyli hayat, go'zal siyrat, ham dinda faqihlikni jamlagan odam bu demak haqiqiy ma'noda Alloh unga ilm bergan odam. Haqiqiy ma'noda payg'ambarlarning merosidan ulush olgan odam. Mana shunday olimlarni demak biz tanlashimiz lozim. Bu hadisdan biz nima xulosa olamiz? Har birimiz. Har birimiz demak biz dinni maqsadlarini anglashga, uni o'rganishga tinimsiz harakat qilaylikki Rasul akram alayhissalatu vasallam aytibdilar, ana shunday odam munofiqda bu xislat jamlanmaydi dedilarmi? Demak shu xislatga harakat qilinsa munofiqlikdan xalos bo'linadi. Dinni maqsadlarini o'rgangan odam, xolis o'rgangan odam munofiq bo'la olmaydi. U sobit mu'min insonga aylanadi. Ana biz oladigan xulosamiz mana shu bo'lishi lozim. Ikkinchi hadis ham Abu Hurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Rasul akram alayhissalotu vasallam dedilar, al-hikma, yana bir rivoyatda al-kalimatul hikma. Dallatul mu'min فَحَيْثُ وَجَدَهَا فَهُوَ أَحَقُّ بِهَا Yana bir rivoyatda فَأَيْنَمَا وَجَدَهَا فَهُوَ أَخَذَ بِهَا Hikmatli söz. Hikmatli söz. Yana bir rivoyatda hikmat. Hikmatni o'zi mu'minni yo'qotgan narsasidir. Uni qayerdan topsa o'shadan olishga u haqli. Hikmat nima degani? Hikmat bu mustahkam puxta pishgan ilm degani. Bir narsa haqidagi ilm o'zi ilm bo'lishi, o'zi haqiqatga muvofiq bo'lishi kerak. Lekin bu o'ta puxta mustahkam bo'lsa, mana biz mustahkam degan so'zimiz bor-ku, hikmat o'zagi bitta. Mana shunaqa mustahkam haligi puxta pishgan ilm bu hikmat bo'ladi. Bu ilm qaysi sohada bo'lishidan qat'iy nazar hikmat bo'laveradi. Puxta ilm. Aqliy ilm bo'ladimi? Naqliy ilm bo'ladimi? Puxta ilm nima ekan? Dallatul mu'min. Mu'minni yo'qotgan narsasi ekan. Siz yo'qotgan narsangizni aytaylik qimmatbaho narsa. Qachon siz beparvo tashlab ketishingiz mumkin? O'zi izlab yuribsiz. Yo'qotib qo'ydingiz, soatingizni yo'qotib qo'ydingiz, telefoningizni yo'qotib qo'ydingiz. Ko'zingiz tushgan joyda darrov olasizmi uni? Hikmat mu'minga mana shundoq bo'lishi lozim. Hikmat mu'min hikmatga, ilmga mana shundoq chanqoq bo'lishi lozim. Mu'min mana shunday puxta pishgan ilmga, xususan din ilmiga ana shunday tashna bo'lishi lozim. Yo'qotgan narsasini darrov olgan singari darrov unga qo'lini cho'zib intilishi lozim. فَهُوَ أَحَقُّ بِهَا Yo'qotgan narsasiga eng haqli odam o'zi insonni o'zi bo'ladi. To'g'rimi? Siz hikmatni ko'rsangiz, oladida, o'qiydida, kimlardir o'rganyapti demang. Mu'minmisiz? O'shanga haqli menman deyish kerak. Mana shu joydan biz ko'p narsani olishimiz mumkin. Bugungi kunda mana tajriba ilmlari nihoyatda rivojlandi. Rivojlanib, musulmonlar bu borada juda katta yutuqlarda asrlar osha dunyoga yetakchi bo'lgan bo'lishlariga qaramay, oxirgi asrlarda ortda qolib, hozir ortda qolgandan ham qolib ketdi. Lekin o'sha ilmlar ham hikmatni ostiga kiradi. Foydalilari hikmatni ostiga kiradi. Mu'min kishi o'sha ilmlarga o'zini haqli deb bilishi kerak. Matematika hisob ilmi bo'ladimi? Jo'g'rofiya ilmi bo'ladimi? A? Kimyo ilmi bo'ladimi? Siyosat ilmi bo'ladimi? Ijtimoiy ilm bo'ladimi? Ilm foydali narsa borki, puxta ilm bo'lsa, pishgan ilm bo'lsa, hikmat bo'lsa, u mu'minni yo'qotgan narsasi bo'ladi. Mu'min o'zini o'shanga haqli deb bilishi kerak va uni darhol olish kerak va bunga hech qachon to'ymasligi kerak. Bu haqda hadis ham keladi. Yana bir rivoyatda Rasul akram alayhissalotu vasallam dedilar: "Man talaba al-ilm kana kaffaratan lima mada." Kim ilm talabi qilsa, o'tgan gunohlarga shu kafforat bo'ladi. Qarang, ilm talabi qilsa,
hali istig'for aytib, tavba qilib unga vaqt ajratgani yo'q. Lekin talabi ilm gunohlarga kafforat bo'ladi ekan. Ibn Abbas radhiyallohu anhu modan rivoyat qilinadi. Nabiy alayhissalotu vasallam dedilar: "Bitta faqih dinni to'g'ri chuqur anglagan olim mingta obiddan shayton uchun yomondir." Shayton mingta obid emas. Bu yerda mingta bu masalan 1001 ta, 1002 ta degan sano ma'nosida emas, deydi ko'p ulamolar. Bu yerda ko'plik ma'nosida. Ya'ni minglab degandek gap. Sen menga bu gapni 1000 marta aytmaysan, foydasi yo'q, deysiz. Bu degani 1001 ta aytsang foydasi bor degani emas. Undan ko'p aytsang ham foydasi yo'q degani, to'g'rimi? 1000 ta obid, ya'ni son sanoqsiz olimdan kerak bo'lsa, bitta olim shayton uchun xavfli. Chunki shayton obid, bu obid azizlar, obid degani oddiy siz biz bilan bizga o'xshagan namozxon emas bu. Bu ibodatga berilgan odam. Ana shunaqa odamdan ham olim ustun bo'lar ekan. Ilmni fazilatidan. Shayton 1000 ta obidni ilmi yo'qligidan adashtira olar ekan. Lekin faqih oddiy ilm egasi emas. Oddiy ma'lumotlarni to'plagan odam emas, faqih. Aqidada bo'lsin, furuat, amaliyotda bo'lsin, axloqda bo'lsin, dinning ta'limotlarini chuqur anglagan olim faqih. Mana shunday faqih bu shayton uchun eng ashaddiy bir dushman va shayton uchun og'ir, chunki buni adashtira olmaydi. Shayton qayerdan kelsa u kelgan eshigini yopadi. Qayerdan hujum qilsa o'sha darchani yopadi. Va kelayotgan xayoliga kelgan bo'ladimi, boshqa bo'ladimi, nima gap bo'lsa, uni rahmoniy shaytoniy ekanini ilm bilan ajrata oladi. Ilm bo'lmasa, demak, inson adashishi yaqin bo'ladi. Abu Umama al-Bohili roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Rasul akram alayhissalotu vasallamga 2 kishi haqida so'zlandi. Biri obid, ikkinchisi olim. Shunda Rasul akram alayhissalotu vasallam dedilar: "Olimning fazli, ustunligi kafadli ala adnakum. Meni sizlarning ichinglardagi eng kichiginglar bilan oramizda qanchalik farq bo'lsa, ana shuncha" dedilar. Sahobalarni martabalari har xil bo'lgan. Hamma sahoba masalan bir xil martabada bo'lmagan. Sahobalikni o'zi ulug' maqom. Bir marta Rasul akram alayhissalotu vasallamdan suhbat olib, bahra olishni o'zi mu'min holatida. Sahobalik maqomi maqomini beradi va bu har qanaqa viloyatdan ulug' maqom. Lekin ular sahobalarning maqomi bir xil bo'lmagan. Hamma Abu Bakr roziyallohu anhu Hazrat Umardek bo'lmagan. Zayd ibn Sobit, Ubay ibn Ka'bdek, Ibn Mas'uddek bo'lmagan roziyallohu anhu. Sahobalarni masalan dastlabki iymon keltirganlari, hijratdan keyin iymon keltirganlari, keyin fathdan keyin iymon keltirganlari bo'lib, ularni tabaqalariga ajratishadi. Ilmda martabalari, taqvoda martabalari, Rasul akram alayhissalotu vasallamni yonlarida yurish bo'yicha martabalari xilma xil bo'lgan. Lekin o'shalarning ichida eng quyisi bilan eng kattasi orasida juda katta farq bor. Eng sahobalarning orasida. Eng sahobalarning hammasini ilmini, taqvosini, bilimini jamlasak, Rasul akram alayhissalotu vasallamga taqqoslab bo'lmaydi. To'g'ri kelmaydi. Rasululloh yana ancha baland ustun turadilar, cheksiz baland turadilar. Endi aytayaptilarki, sizlarning eng ulug'ilarni qo'yinglar. Eng quyi bo'lib turgan, eng kichigilarni darajasiga meni darajamni taqqoslasanglar, olim bilan obidning orasidagi farq shuncha. U haqiqiy ma'noda olim bo'lsa. Inna Alloha va malaikatahu va ahli as-samawati val ard hatta an-namlata fi hujriha hatta al-hut la yusalluna ala mu'allimin nas al-khayr. Hadisning davomida Rasululloh akram alayhissalotu vasallam aytayaptilar: "Alloh va uning farishtalari, yer osmon ahli, hatto inidagi chumoli ham, hatto dengizdagi baliq ham insonlarga yaxshilik o'rgatuvchi muallimga istig'for aytib haqqiga duo qiladi.
La yusalluna degani duo xayrli duo qiladi degani. Ya'ni hamma xayrni so'raydi, baraka so'raydi degani. Istig'for aytib, sizga siz bilmagan narsalar, yaxshiliklarni so'raydi. Kimga u? Kim bunday bo'lish uchun kim bo'lish kerak? Odamlarga yaxshilik o'rgatuvchi muallim olim bo'lish kerak. Mana shu joydan biz bitta nuqtani olamiz. Mana ba'zi bir kishilarda bor, tilim bor ekan deb yoinki o'zini balag'on qilib, ilm, din ta'limida turgan kishilarga tana tosh otib, aybini axtarib qoladi. O'tganidir, hayot bo'lganidir. Azizlar, o'sha insonlar xolis ilm olib, ilm o'rgatayotgan bo'lsa, biz bitta-ikkita kamchiligini ko'rib jar solamiz-ku. Aslida ularning kamchiligi insoniylik. Qani edi shu kamchilik ham bo'lmasa. Bu boshqa jihat. Lekin biz o'zimiz mulohaza qilishimiz kerak. Ularni haqqiga yer va osmon istig'for aytayapti. Alloh va farishtalar ularni haqqiga salovat yo'llayapti. Hatto dengizdagi baliq yer ostidagi chumoli istig'for aytayapti. Biz gapirib o'zimizni gunohkor qilganimiz qoladi. Alloh buncha mahluqotni, farishtalarni, begunoh mahluqotlarni duosini qabul qilib, ularni kamchiliklarini kechirgan bo'lsa, biz nima degan odam bo'lamiz? Shuning uchun shaxsiy hayotlarini, demak, o'zlariga havola qilib, biz asosan ulardan ilm olish, foydali narsa olishga cheklanishimiz kerak. Mana shu o'zimiz uchun, hamma uchun manfaatli bo'ladi. سبحانك اللهم وبحمدك لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم اللهم لك الحمد على كل حال ولك الشكر على كل حال وصلى الله على سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزيدنا علما نافعا الله أزين حمل المزق فايدة لي إلم بيرجن رزق رزمزن كين قلقن قلب مزن أزين مصفا قلقن o'zingni dining, o'zingni o'rganish yo'lida, o'rgatish yo'lida bosayotgan qadamlarimizga o'zing madadkor bo'lgin. Parvardigori o'zing hammalarimizni dinda, islomda, iymonda sobit qadam qilgin. Bo'layotgan bu suhbatlarimizni o'zimiz uchun, oilamiz uchun, el-yurt uchun manfaatli bo'lishini o'zing muvaffaq ayla. Huzuringda maqbul, bandalaringga manzur et. Va sallallohu ala Muhammad va alihi va ashabihi ajma'in.